O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ayda Yunusova 72 yoshida vafot etdi. Bu haqda O'zbek kino matbuot xizmati Daryo'ga ma'lum qildi. Ayda Yunusova 1948-yilda Farg'onaning Marg'ilon shahrida tug'ilgan. 1970-yilda teatr va rassomchilik institutining drama teatri va kino fakultetini tamomlagan. Aktrisa uzoq vaqt davomida turli rollar ijro etgan, jumladan ajoyib xayolparast, Chinor ostidagi duel, Olovli yo'llar, Oltin ko'z, Mehrigiyo, Zulmatni tark etib, Karvon, Anor, Birinchi yo'lovchilar kabi filmlarda qatnashdi. Aktrisa sifatida 1989-yilgacha o'zbek filmda faoliyat ko'rsatdi. Shundan so'ng kinoni tark etdi. Ma'lum tanaffusdan so'ng yana kinoga qaytdi va ekranda ko'rina boshladi. Ayda Yunusova og'ir xastalikni boshdan kechirgandi. O'zbekiston kino arboblari ijodiy uyushmasidan ma'lum qilishlaricha, aktrisaning janozasi 22 yanvar kuni peshinda bo'lib o'tadi.